So'nggi yillarda mamlakatimizda sifatli qandolatchilik mahsulotlarini ishlab chiqarish keng yo'lga qo'yildi. Mahalliy korxonalar soni ko'payib, xorij bozorlarida ham mahsulotlarimizga xaridorlar ko'payib borayotgani quvonarli hol albatta. Bu eng avvalo arzon va sifatli mahsulotga iste'molchilar talabining kuchayib borayotgani hamda ushbu mahsulotlarning xalqaro darajada raqobatbardoshligi bilan bog'liq. Hammamiz shokoladlarni sevib iste'mol qilamiz. Ayniqsa bolajonlar. Ularning turlari ham ko'p. Karamel va mevali, nachinkali, oq-qora va sutli plitka shokoladlar bularning har biri o'ziga xos ta'mga ega. Bugun biz sifat nazorati ko'rsatuvida kiloli shokoladlarning sifatini o'rganishni maqsad qildik. An'anamizga sodiq qolgan holda dastlab mahsulotlarning xaridini amalga oshirsak. Havoli Air brendi ostida sotilayotgan havoli shokolad mahsuloti. Bu mahsulotimiz O'zbekiston Respublikasi ishlab chiqarilgan Candy Bar Baraka Business mas'uliyati cheklangan jamiyati tomonidan ishlab chiqarilgan. Bu mahsulotimizni ko'rib turganimizdek, tamg'alanishi bo'yicha bir nechta nomuvchiliklar mavjud. Hozir bu haqda to'xtalib o'tadigan bo'lsak, bu mahsulotimiz amaldagi standart belgisi qo'yilmaganligini ko'rishimiz mumkin. Bu nimadan dalolat beradi? Bu mahsulot tamg'alanishdagi kamchilikka dalolat beradi. Tamg'alanishdagi nomuvchiliklarga olib keladi. Bu mahsulotimiz hozirgi kunda amalda bo'lgan oziq-ovqat mahsulotlarining tamg'alanishi yuzasidan xavfsizlik to'g'risidagi umumiy texnik reglament talablari asosida tamg'alanishi kerak bu mahsulotimiz. Hozir talablarga javob berish kerak yana. Shuningdek, bu mahsulotimiz qachon ishlab chiqarilganligi, mahsulotni saqlash sharoitlari to'g'risida ma'lumot bo'lishi kerak, tarkibi to'g'risida ma'lumot bo'lishi kerak. Bu ham bular mavjud. Hozir buni mahsulotdan sifatini aniqlash uchun bundan ham namunalar tanlab olib, sinov laboratoriyasiga topshiramiz. Ikkinchi turdagi shokolad mahsulotimiz Sunlight Food Trading mas'uliyati cheklangan jamiyati tomonidan import qilingan. Bu mahsulotimiz import mahsulot bo'lib, Rossiya Federatsiyasida ishlab chiqarilgan. Bu mahsulotimizni tamg'alanishi bo'yicha hozirda kerakli bo'lgan ma'lumotlar mavjud, ya'ni tarkibi, saqlash sharoitlari, qanday me'yoriy hujjat bo'yicha ishlab chiqarilganligi, ya'ni quyosh nuridan o'sha joydan saqlanish to'g'risidagi ma'lumotlar, ishlab chiqarilgan sanasi mavjud. Bu mahsulotimizda ham keyingi bosqichda tamg'alanish bo'yicha mutaxassis tomonidan qo'shimcha ma'lumot berib o'tiladi. Bu mahsulotimizni ham sifatini bilishimiz uchun mahsulotni sinov laboratoriyasiga topshiramiz. Uchinchi raqamdagi namunamiz Karimov Obidjon xususiy korxonasi tomonidan ishlab chiqarilgan Gold brendi ostida sotiladigan melon konfet mahsuloti. Bu mahsulotimiz me'yoriy hujjatnoma ko'rsatilgan, shuningdek ishlab chiqaruvchi manzillari ko'rsatilgan, tarkibida ma'lumotlar mavjud. Lekin bunda ham ko'rib turishimiz mumkin, bir nechta nomuvofiqliklar mavjud, ya'ni qanday saqlash sharoiti to'g'risida ma'lumot ko'rsatilmagan. Shundan ham hozir bu qo'shimcha tarzda yana mutaxassisimiz tomonidan ushbu mahsulot tamg'alanishi bo'yicha ma'lumot berib o'tiladi. Bundan ham hozir sifatini aniqlash maqsadida mahsulotdan namunani tanlab olamiz. Demak, mana mutaxassislar tomonidan 3 xil namunadagi mahsulotlar xaridi amalga oshirildi. Endi ularni odatdagidek laboratoriyaga jo'natamiz va ko'rsatuvimizning ikkinchi qismida mahsulot borasida, mahsulotning sifati to'g'rirog'i borasida to'laqonli ma'lumotlarga ega bo'lishingiz mumkin. Biz bilan birga qoling. Namunalar laboratoriyaga taqdim etildi. Endi esa mahsulotlarning qator ko'rsatkichlarini o'rganish maqsadida texnologga yuzlanamiz.
Laboratoriyamızga 3 turdagi shokolad mahsulotlari kelib tushdi. Bu 3 turdagi shokolad mahsulotlarini birinchi ko'rsatkich sifatida, ya'ni organoleptik ko'rsatkichlarni baholash maqsadida me'yoriy hujjat asosida, ya'ni GOST 317-21 GOST asosida ushbu turdagi 3 xil turdagi mahsulotlarimizni organoleptik xususiyatlarini baholaymiz. Uning uchun birinchi o'rinda birinchi turdagi mahsulotimiz ko'rib turibmizki, ayir nomi bilan ishlab chiqarilgan shokolad mahsuloti muqovalangan ko'rinishi, asosiy muqovalarga beriladigan talqinlarni boshqa mutaxassislarimiz javob berishadi. Biz asosan ichki mahsulotni tashqi ko'rinishlari, mazasi va ta'mi hidiga baho beramiz. Keling, birinchi bo'lib shu mahsulotimizni ochib boshlaymiz. Ochib boshlaganimizda shokoladni o'zi ko'rinishiga, ya'ni formirovkalariga ko'ramiz. Tashqi ko'rinishlari qanaqa shakllantirilgan, to'liq formaga egami, bo'linishlar, uvalanishlar kuzatilmaydimi va turli xildagi hech qanaqa defektlar, yorliqlar shular mavjud emasligiga kuzatish olib boriladi. Agar haqiqatan ham hech qanaqa nojoya tomonlar aniqlanmasa, bu turdagi mahsulotimizning tashqi ko'rinishi belgilab o'tilgan normativ hujjatimiz, ya'ni me'yoriy hujjat asosidagi normaga to'g'ri deb hisoblanadi. Endi ikkinchi ko'rsatkichiga qaytaylik, organoleptik xususiyatlarini, ya'ni ichki ko'rinishini ham baholaymiz. Uning uchun bu turdagi mahsulotimizni o'rta qismidan bo'lib olamiz. Maxsus pichog'imiz yordamida mana bo'lib oldik. Shokoladimiz bir bo'lganimizda, ya'ni bo'luvchanlik, ya'ni maydalanuvchanlik xususiyatiga ham ahamiyat berishimiz kerak. Sababi shokolad ishlab chiqarish jarayonida formirovka qilinish, ya'ni muqovalanish holatiga kelayotganda ko'proq presslanish holati yuzaga keladi. Ya'ni presslanish jarayonida bu shokoladimizda g'ovaklilik kuzatildi. Ichini o'rtasini yorganimda, ya'ni ko'rinib turibdiki, presslanish jarayonida havo orqali presslangan. Shuning uchun mahsulotimizning o'rta qismida yorliqlar, ya'ni g'ovakli yorliqlar paydo bo'lgan. Bu turdagi mahsulotlarimiz asosan o'sha hozirgi xalq tilida aytadigan bo'lsak, puzriqli ko'rinishdagi shokoladlarimizga misol bo'la oladi. Bu shokoladimizni endi keling, ko'rinishini baholay oldik, ta'miga nazar solsak va ta'mini ham baholasak. Shokoladimizni ozgina bo'lakchasini, ya'ni o'rta qismidan olishga harakat qilamiz. Sababi shokoladimiz aralash jarayonlarida to'liq aralashganligini bilishimiz maqsadida shokoladni o'rta qismidagi hosil bo'lgan massaga berilgan ta'm to'liq qonli fikrli hisoblanadi. Chetki qismlarda esa aylanish jarayonida yoki o'sha boyiga bosim orqali presslanish jarayonlarida ta'mlar qo'shimchalar chetki qismiga surilib qolishi ham mumkin. Shuning uchun hozir mana o'rta qismidan bo'lib olingan shokolad mahsulotimizni ta'mini totib ko'ramiz. Bilamizki, inson tana organizmida organoleptik xususiyatlar bilan baholat beruvchi ko'rsatkichlarimiz bo'lganligi sababli ushbu turdagi oziq-ovqat mahsulotlari, ya'ni shokolad mahsulotini ham ta'm bilish organlarimiz orqali ham baholay olamiz. Ko'rinib turibdiki, bu birinchi turdagi ayir yorliq ostida ishlab chiqarilgan shokolad mahsulotida eruvchanlik juda ham pastroq, yog'liqlik darajasi yuqoriligi kuzatildi. Ta'm bilish organimdan kelib chiqqan holda. Balki adashayotgan bo'lishim ham mumkin. Buni adashayotganim yoki adashmayotganligimni keyingi ko'rsatkichlar baholab beradi. Undan tashqari, ya'ni tarkibida kakao ta'miga ega bo'lish xususiyati juda ham yaxshi, konsentratsiyasi, ya'ni mazalanish holati kuzatildi. Kakao ta'mi dimog'imga urdi. Bu birinchi turdagi mahsulotimizni ko'rinishi va ta'mi bo'ldi. Keling, endi ikkinchi turdagi mahsulotimizni ham organoleptik xususiyatlarini baholasak. Ikkinchi turdagi mahsulotimiz melon yorlig'i ostida ishlab chiqarilgan shokolad mahsuloti ekan. Ko'rinib turibdiki, boy ta'kidlab o'tganimizdek, muqofasiga maxsus mutaxassislar yordamida baho beriladi. Mahsulotimizning ichki qoplamasini ochadigan bo'lsak, shokolad ko'rinishi, shokoladimiz ezilganligi ko'rinib turibdi. Sanash ezilganligidan dalolat berish mumkinki, uning tarkibida yoki ichki qismida qandaydir nachinkadan foydalangan bo'lsagina, ushbu holatlarda o'z xususiyati, ya'ni formasini yo'qotishi mumkin bo'ladi. Shokoladni o'z ko'rinishi juda ham to'q rangda, ya'ni asosan kakaoni to'q qismligiga ega bo'lgan, xususiyatga ega bo'lgan kakaodan foydalanilganligi ko'rinib turibdi, yoki qovurish jarayoni uzoq olib borilishi natijasida ham shokolad qorayib ketadi. Shu tariqa ham amaliyotni uzoqroq davom ettirish maqsadida qilishgan bo'lishligi mumkin texnologlarimiz. Ana endi keling, ko'rinishidan baho berdik qisman, ya'ni ezilganliklar ko'rinib turibdi, yorliqlar paydo bo'lgan, ya'ni shokoladimizning tashqi ko'rinishi hozirgi paytda
juda ham bir erib ketgan holatda ko'rinib turganligi uchun bunday shokoladda baho berishga ancha qiyinlik bo'yapti. Ichki baholanishiga o'tsak-da, mazasini va ichki ko'rinishlarini ko'rsak. Bu shokoladimizni ham ikkinchi turdagi mahsulot shokoladimizni ham o'rtasidan bo'lib olamiz va ichki qismiga nazar tashlaymiz. Ichki qismiga nazar tashlaganimizda ko'rinib turibdiki, nachinkadan iborat shokoladimiz va juda ham quyuq massali shokolad va bu shokoladimizni endi keling maza ta'miga ham o'tib o'tsak, boy ta'kidlaganimdek, uni ham o'rta qismidan organik xususiyati uchun kesib olamiz. Oz miqdordagi shokolad bizning organik xususiyatimizni bilishimiz uchun yetarli hisoblanadi. Ikkinchi turdagi shokolad mahsulotimiz, ya'ni melon yorlig'i ostida ishlab chiqargan shokolad mahsulotimizda eruvchanlik juda ham pastligi sababi tarkibida nachinka bo'lganligi uchun eruvchanlik biroz cho'zildi. Undan tashqari nachinkani juda yuqori bosim ostida ushlaganligi uchun va aralash jarayonlari konsistensiyasi to'liq bajarilmagan, ya'ni oxiriga yetmagan holatda to'xtatilgan. Yanada ko'proq, ya'ni ishqalanish obalovanie deymiz, biz o'sha jarayonlar ko'proq kuzatilganda edi, bu mahsulot ta'mida yanada o'zgarish yuqoriroq ko'rinishga olib kelingan bo'lardi, sifati ham albatta. Ana endi bu turdagi mahsulotimizda yana bir xususiyatni ta'kidlab o'tishimiz kerakki, aynan og'iz ta'm bo'shlig'imda qovun mazasiga doir bo'lgan ta'mni his etdim. Ya'ni bu nimani dalolat beradi? Ya'ni shokolad tarkibida qovunga mos bo'lgan qandaydir konsistensiya deymiz, ya'ni aromatizatorlar, ta'm beruvchi qo'shimchalar qo'shilganligi ko'rinib turibdi. Ya'ni qovun ta'mdagi shokolad hosil bo'lgan bu yerda. Keling endi 3-chi turdagi mahsulotimizga ham nazar solib, uni ham organik xususiyatlarini baholasak. 3-chi turdagi mahsulotimiz asosan parad pomada yorlig'i asosida ishlab chiqarilgan shokolad mahsuloti. Buning ham ichki qismiga o'tib, mahsulotni o'ziga baho berishni boshlaymiz. Uchinchi turdagi mahsulotimizning ham tashqi ko'rinishi xuddi shunday formasi, ya'ni qoliplari buzilgan holatda, sababi buning ham ko'rinib turibdiki, ichki qismida nachinkadan iborat. Faqat u mevali nachinkadan iboratmi yoki karameldan deymizmi, misol uchun, ya'ni qiyomli holatdami? Shuni baho berishimiz uchun albatta ichini bo'lib ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Keling, bu turdagi shokoladimizni ham ichki qismini ko'rsak va baho bersak. Shokoladimizning ichki ko'rinishidan ko'rinib turibdiki, haqiqatan ham tarkibida karamel tutuvchi shokolad bu va shokolad rangi juda ham och rangda bo'lganligi uchun bunday shokolad turdagi mahsulotlarimiz sutli shokoladlar deb yuritiladi. Undan tashqari ichidagi karamel ko'rinishidagi shokoladimiz ham ta'm beruvchi qo'shimcha hisoblanadi. Keling, endi buni o'rta qismidan yana boyidagidek namuna olib o'tib, ta'miga baho bersak. O'rta qismida faqat karamel bo'lganligi sababli chetki qismidan ham ozgina oldim, sababi shokolad bilan birgalikda baho berishimiz kerak bo'ladi ta'miga. Uchinchi turdagi shokolad mahsulotimiz juda ham tez og'zimda erib ketdi. Uzoq vaqtni talab etmadi. Bundan ko'rinib turibdiki, uchinchi turdagi mahsulotimizda shokolad tarkibida aynan organoleptik xususiyatlardan baho bergan holatda sutli shokoladga moyilligi, balandligi kuzatildi. Undan tashqari karamelni ham to'liq pishirilganligi, tarkibida karamelbop moddalar borligi ta'm bilish organidan bu ham ayon bo'ldi. Shu bilan xulosa qilishimiz mumkinki, 3 turdagi, ya'ni ayir va melon, undan tashqari parada pomad turdagi 3 turdagi shokolad mahsulotlarimizda organoleptik xususiyatlari bo'yicha to'laqonli javob berdi desak, mubolag'a bo'lmaydi. Shokolad mahsulotining asosiy xususiyatlaridan biri uning tarkibidagi kalsiy, kaliy, magniy, ftor mikroelementlari hisoblanadi. Shunday ekan, nega ko'pchilik onalar bu mahsulotni farzandining tishlariga kariyes tushishidan yoki boshqa milik kasalliklari xavfidan hadiksirab farzandiga berishni taqiqlaydi? Bu qaror to'g'rimikan yoki shifokorlar boshqa fikrdami? Bunga men sira qo'shilmayman. Chunki bola albatta uglevod, ya'ni shokolad tarkibidagi uglevodlar miya faoliyatining ishlashida juda ham yaxshi ta'sir ko'rsatadi va organizmda yaxshi so'riladi. Shokoladning eng asosiy xususiyatlaridan biri miya faoliyatini yaxshilash, aqliy qobiliyatni, xotirani kuchaytiradi.
Bugungi kunda albatta bolalarimiz ko'pchiligida ota-onalar xotirasi pasayganligi to'g'risida fikr mulohaza yuritishadi, qator shifokorlarga uchrashadi. Shuning uchun lekin har bir narsada biz bilishimiz kerak, keyinchalik ham to'xtalamiz, uning me'yoriga e'tibor berish kerak. Endi shokoladning yana bir asosiy xususiyatlaridan biri qon aylanish tizimida immunitetni oshirish bilan birgalikda insult va infarkt oldini oladi. Antioksidantlik xususiyati bor. Bugungi kunda bizlar antioksidant mahsulotlar to'g'risida juda ham ko'p to'xtalamiz. Ko'pchilikka sir emas, antioksidant mahsulotlar, ya'ni bu eng avvalambor organizmdagi zararli bo'lgan moddalarni chiqarib yuborish bilan birgalikda zararli xususiyatga ega bo'lgan xossalar ko'pincha odamlarda sir bo'layotgan yoki bo'lmasa vahima bo'layotgan holatdagi onkologik kasalliklarning oldini olishdagi xususiyatlari ham bor. Lekin biz me'yor to'g'risida to'xtalamiz. Biz hozir fikr yuritayotganimiz hammasi qora shokolad to'g'risida. Ya'ni tarkibidagi fitor dedik. Tarkibidagi fitor bu tish kariyesini oldini oladi. Chunki bizani bolalarimizning ko'pchiligida kariyes kasalligi bor. Endi albatta shokoladni yeyish tartibi, qachon iste'mol qilish, qanday iste'mol qilish tartibi bor. Uning tarkibidagi kalsiy to'g'risida to'xtaldik. Kalsiy bilamiz, tayanch harakatining shakllanishida juda ham katta ahamiyatga ega. Nima uchun? Chunki shokoladga sut qo'shiladi deydi. Sut tarkibidagi kalsiy organizmning tayanch harakat tizimasini, ya'ni suyaklarning shakllanishida juda ham katta ahamiyatga ega hamda mushak faoliyatini yaxshilaydi. Lekin bugun teletomoshabinlarimiz, biz shokoladning ijobiy xususiyatlari gapirganimizda ha, bu foydali ekan deb turib yeyish emas, kuniga eng asosiysi 40 grammdan oshish kerak emas. Kunlik iste'mol me'yori 40 grammdan oshish kerak emas. Mana shu narsaga bilishimiz kerak. Bolalar xolaydi, lekin biz hamma narsada me'yorning asosiy xususiyatiga e'tibor berishimiz kerak. Bundan tashqari bizlar albatta bilishimiz kerak. Shokolad qon bosimini ko'pchilik aytadi, agar me'yorda iste'mol qilsa me'yorlashtiradi. Hamda qon tomirlarida aterosklerotik o'zgarishlarni oldini oladi. Bu asosiy qora shokolad to'g'risida gapirganimizda. Undan tashqari kayfiyatni ko'tarib, xushchaqchaqlikni ta'minlaydi. Kayfiyat ko'tarishda ham shokoladning tarkibidagi o'sha serotonin juda ham katta ahamiyatga ega bo'ladi. Endi biz bilishimiz kerak, bu asosiy ijobiy xususiyatlari. Lekin shokolad tarkibiga qo'shilgan, ayniqsa oq shokoladlarimiz bor. Shokoladning tarkibidagi palma yog'i ortiqcha bo'ladigan bo'lsa, bu albatta o'zini, ya'ni to'yingan yog' kislotalari salbiy ta'siriga ham o'zgartiradi. Endi salbiy ta'sirlardan eng birinchisi ko'p iste'mol qilish ortiqcha tana vaznini keltirib chiqaradi. Ya'ni o'sha tarkibidagi qo'shimchalariga bog'liq. Chunki shokoladlar qora, biz boya yuqorida qora shokolad to'g'risida gapirdik. Endi shokoladning ichidagi qo'shimchalari, shokoladga qo'shiladigan biologik faol qo'shimchalar, shokoladga qo'shiladigan ovqat qo'shimchalari, mana shular qo'shilgan shokoladlarimiz birinchi me'yordan ortiq iste'mol qilganimizdan keyin yuqorida biz aytdik 40 gram deb turib, bu nima qilar ekan? Ortiqcha tana vaznini. Ortiqcha tana vazni bo'ldimi? Hali semirish to'g'risida gapirmaymiz. Qon bosimini ko'taradi ortiqchasi. Biz yuqorida aytdikki, qon bosimini, qon aylanish faoliyatini yaxshilaydi dedik. Agar ortiqcha bo'ldimi, qon bosimini ko'taradi. Ortiqcha bo'ldimi, qon bosimi ko'tarilgandan keyin qandli diabetga sharoit keltirib chiqaradi. Shuning uchun hamma narsada biz me'yorning o'lchov birligini bilishimiz kerak ekan. Iste'molchi har qanday mahsulotni xaridini amalga oshirish jarayonida uning qadog'ini o'rganishi foydadan xoli emas. Zero u bu bilan o'zi va yaqinlarining xavfsizligini ta'minlagan bo'ladi. Xabaringiz bor, oziq-ovqat mahsulotlari xavfsizligi bo'yicha tamg'alanish yuzasidan umumiy talablar mavjud. Xo'sh, namunalarning qadog'i ko'zda tutilgan talablarga javob berarmikan? Taqdim etilgan 3 xil idishga qadoqlangan konfet mahsulotlarini tamg'alanish yuzasidan talablarini ko'rib chiqamiz. Ya'ni Air Candy Bar savdo belgisi ostidagi konfet mahsulotini ko'rib chiqqanimizda mahsulotni ishlab chiqarilgan sanasi, qanday me'yoriy hujjat asosida ishlab chiqarilganligi,
yaroqlilik muddati va ishlab chiqaruvchining to'liq manzili ko'rsatilmaganligi aniqlandi. Ya'ni O'zbekiston Respublikasining Vazirlar Mahkamasining 490-sonli oziq-ovqat mahsulotlariga qo'yiladigan tamg'alanish yuzasidan umumiy talablarda ko'rsatib o'tilgan saqlash muddati, ishlab chiqaruvchining manzili, qanday me'yoriy hujjat asosida ishlab chiqarilganligi to'g'risidagi ma'lumotlar to'liq ko'rsatib o'tilgan bo'lishi kerak. Bu yerda bu ma'lumotlar yo'q. Saqlash sharoiti, saqlash energetik quvvati, oziq-ovqat qiymati ko'rsatilgan. Keyin mahsulot shirinlik mahsuloti bo'lganligi uchun tavsiya va cheklashlar ko'rsatilmagan. Ya'ni ma'lum yoshgacha, ma'lum yoshdagilar uchun tavsiya va cheklash ma'lumotlari ko'rsatib o'tilmagan. Me'yor hujjat talablarining tegishli bandlari buzilgan deb hisoblashimiz mumkin. Keyingi mahsulotimiz Gold S shokolad mahsuloti. Me'yor hujjat talablariga markirovka yuzasidan ko'rib chiqadigan bo'lsak, O'zbekiston Respublikasida ishlab chiqarilgan, ishlab chiqarish to'g'risida ma'lumotlar bor. Bu mahsulotimizda ham tamg'alanishida yaroqlilik muddati ko'rsatilmagan. Keyin boya aytganimdek, shirinlik mahsuloti bo'lganligi uchun tavsiya va cheklashlar ma'lumotlari ko'rsatilmagan. Me'yor hujjat talablariga ko'ra tavsiya va cheklashlar ma'lumotlari kiritilgan bo'lishi kerak. Qolgan ma'lumotlar ishlab chiqaruvchining manzili, ishlab chiqarish to'g'risida ma'lumot, mahsulotning og'irligi, qanday me'yoriy hujjat asosida ishlab chiqarilganligi, tarkibi, oziq-ovqatlik qiymatlari ko'rsatilgan. Lekin aytib o'tganimdek, yaroqlilik muddati idish tamg'alanishi yuzasidan talab buzilgan, yaroqlilik muddati ko'rsatib o'tilmagan mahsulotda. Xo'p, keyingi mahsulotimiz Sladnitsa konfet mahsuloti, idishga qadoqlangan. Bu Qozog'iston Respublikasidan import qilingan import mahsulot hisoblanadi. Buni ham me'yor hujjat talablariga asosan o'rganganimizda mahsulotni ishlab chiqaruvchisi, O'zbekistondagi import qiluvchisi, mahsulot to'g'risida ma'lumotlar, tarkibi, oziq-ovqatlik qiymati, mahsulot qanday me'yoriy hujjat asosida ishlab chiqarilganligi, import qiluvchining manzili, ishlab chiqaruvchining manzili ko'rsatib o'tilgan, mahsulotning yaroqlilik muddati ham ko'rsatib o'tilgan. Yozuvlar umumiy fondan keskin farq qiladi, iste'molchini chalg'itmaydi. Bu mahsulotni mutaxassis sifatida me'yoriy hujjat talablariga tamg'alanishi yuzasidan mos keladi deyishimiz mumkin. Afsuski, tamg'alanish yuzasidan texnik reglament va standart talablari bo'yicha qo'yilgan majburiy talablarga namunalarning ayrimlari to'liq javob bermadi. Bunday holatda qanday choralar belgilangan? O'tkazilgan nazorat xarid tadbirlari davomida Kendi Baraka Business mas'uliyati cheklangan jamiyati tomonidan ishlab chiqarilgan Air savdo belgisi ostida sotilayotgan kilogrammlik shokolad mahsulotlari, Karimov Obidjon xususiy korxonasi tomonidan ishlab chiqarilgan Melon savdo belgisi ostida sotilayotgan kilogrammlik shokolad mahsulotlari qadog'i tamg'asida nomuvofiqliklar aniqlangan. Mazkur holatlar O'zbekiston Respublikasining texnik jihatdan tartibga solish to'g'risidagi, iste'molchilar huquqlarini himoya qilish to'g'risidagi va boshqa texnik jihatdan tartibga solish sohasidagi normativ hujjatlar talablari buzilishiga olib keldi. Korxonalarga nisbatan Davlat nazorati departamenti tomonidan tegishli ko'rsatmalar berildi. Yuqoridagilardan kelib chiqib, korxonalar tomonidan aniqlangan nomuvofiqliklar qisqa muddat ichida bajarilmasa, O'zbekiston Respublikasi Prezidenti huzuridagi tadbirkorlik subyektlarining huquqlari va qonuniy manfaatlarini himoya qilish bo'yicha vakilini xabardor etib, korxonalarga nisbatan davlat nazorat tadbirlari rejalashtirilgan. Shuningdek, amaldagi qonunchilikka muvofiq tadbirkorlar, mahsulotlarni ishlab chiqaruvchilar, yetkazib beruvchilar hamda sotuvchilar texnik reglamentlar va standartlarda belgilangan majburiy talablarga muvofiqligini ta'minlash ustidan
javobgar hisoblanishlari hamda ushbu talablarni tizimli ravishda buzilishi aniqlanganda moliyaviy va ma'muriy jazo choralari ko'rilishi haqida eslatib o'tamiz. O'rganishlarimizni davom ettiramiz. Texnolog yordamidagi bu jarayonlar ham namunalar bo'yicha to'liq ma'lumot olishimizga asos bo'lishi shubhasiz. Uch turdagi shokolad mahsulotlarimizni fizik va kimyoviy tahlillari analizlari o'tkazildi, jarayonlar amalga oshirildi. Birinchi turdagi mahsulotimizga to'xtalib o'tadigan bo'lsak, 317-21 GOST normativ, ya'ni me'yoriy hujjat asosida talab etilgan ko'rsatkichlardan quruq kakao miqdori aniqlandi. Birinchi ko'rsatkich bo'yicha uch turdagi mahsulotni sanab o'tsa va quyidagi yana ko'rsatkichlarda qolgan mahsulotni ham sanab o'taman. Quruq kakao miqdori bo'yicha birinchi turdagi mahsulotimizda 45.6% ni tashkil etdi. Ikkinchi turdagi melon mahsulotimizda esa 56.7% ni, uchinchi turdagi mahsulotimiz parat pomadada 36.9% ni tashkil etdi. Belgilangan me'yoriy hujjat asosidagi normasi, ya'ni me'yori jihatdan 35% dan kam bo'lmasligi kerak. Uch turdagi mahsulotimiz birinchi ko'rsatkich bo'yicha to'liq javob berdi. Ikkinchi ko'rsatkichimiz, ya'ni bu kuldorlik miqdori deganda azgina shuncha berib to'xtalib o'taman. Ya'ni mahsulot tarkibidagi mineral moddalar, ya'ni makro va mikro elementlarning tarkibi bo'yicha ko'rilgan ko'rsatkich hisoblanadi. Birinchi turdagi mahsulotimiz ayir shokolad savdosi ostida ishlab chiqarilgan mahsulotimizda 0.03% ni tashkil etdi. Ikkinchi turdagi mahsulotimiz melonda esa 0.01% ni, uchinchi turdagi mahsulotimiz parat pomadda esa 0.05% ni tashkil etdi. Me'yoriy hujjatda talab etilgan ko'rsatkich bo'yicha 0.1% dan oshmasligi kerak. Uchinchi ko'rsatkichimiz, ya'ni umumiy yog'lar miqdori, ya'ni shokoladimiz tarkibidagi yog'lar miqdorini ko'rish bo'yicha tekshiruv jarayonlari amalga oshirildi. Birinchi turdagi mahsulotimizda 708%, ikkinchi turdagi melon mahsulotimizda esa mavjud emas, uchinchi turdagi parat pomad mahsulotimizda esa ham mavjud emas. Me'yoriy hujjat 317-21 GOST asosida belgilangan me'yor bo'yicha uch turdagi shokolad mahsulotlarimizda yog'lilik darajasi miqdori topilmasligi kerak. Ammo bizning birinchi turdagi ayir savdo belgisi ostida ishlab chiqarilgan shokoladimiz tarkibida 708% yog'lilik darajasi tashkil etdi. Bu nimadan dalolat beradi? Ya'ni birinchi turdagi mahsulotimiz tarkibida qo'shimcha yog'lar miqdori juda ham ko'pligidan dalolat beradi. Bu ko'rsatkich asosida birinchi turdagi mahsulotimiz muvofiq deb topilmadi. Bundan ko'rinib turibdiki, uch turdagi mahsulotimizning asosiy uchinchi ko'rsatkichi, ya'ni yog'lilikni aniqlash darajasi bo'yicha birinchi turdagi mahsulotimiz nomuvofiq deb topildi, qolgan mahsulotlarimiz esa muvofiq deb topildi. Namunalar texnologlarning maxsus laboratoriyasida o'z bahosini oldi. Endi asosiy laboratoriyaga yo'l olsak, mahsulotlar laboratoriya tahlillarida ijobiy baholandimikan? O'tkazilgan laboratoriya tekshirish jarayonida 3 xil savdo belgisi ostidagi shokolad mahsulotlari, ya'ni qandolat mahsulotlarining ichida aholi ko'p iste'mol qiladigan shokolad mahsulotlari ham iste'molga yaroqli ekanligi aniqlandi va shu kabi qandolat mahsulotlarini bugungi kunda bilamiz biz aynan ruxsat etilgan savdo nuqtalaridan va ularni yana bir bor xarid qilishda ularni iste'molga yaroqlik muddatiga rioya qilish aynan maqsadga muvofiq bo'ladi deb hisoblaymiz. Tahlil natijalarining ijobiyligi quvonarli albatta. Sababi yurtimizda qandolat mahsulotlari ishlab chiqarishda tadbirkorlarimiz yangi texnologik uskunalardan samarali foydalanmoqdalar. Shuningdek, jozibador loyiha egalari har tomonlama qo'llab-quvvatlanib, eng muhimi, ishlab chiqarilgan sifatli mahsulotlarimiz
O'zbekiston brendi ostida jahon bozorlarida ham o'z o'rniga ega bo'lib bormoqda. Ko'rsatuvimiz uchun ajratilgan vaqt ham o'z nihoyasiga yetdi. Qaytmoqchi. Kelgusi ko'rsatuvda siz qaysi mahsulotni sifatini o'rganishimizni xohlardingiz? Biz siz uchun mahsulotlarning sifatini o'rganishda davom etamiz. Yana ko'rishguncha xayr, omon bo'ling.